Assalamualaikum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun haftaning 4-chi kuni, ya'ni payshanba, soat millarimiz 17:30 daqiqadan o'tib bormoqda. Efirda esa Kiber futbol dasturi. Assalamualaikum yana bir bor. Xo'sh, bugungi o'yinimiz ham juda ham qiziqarli bo'ladi, chunki ajoyib insonlarni taklif qilganmiz. Ham so'zga boy, ham qo'shiqlarga boy, ham ajoyib o'yinlarga boy insonlarni taklif qilganmiz. Demak, sizlarni uzoq kuttirmaymiz, mehmonlarimizni taklif qilishni boshladik. Birinchi ishtirokchimiz O'zbekistonda o'zining ko'plab muxlislariga ega bo'lgan Eldida guruhining solisti Dilnyoz G'afforov. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Joyga borgandan keyin ko'rdinglarmi? Joyga borgandan keyin. Salom saqlamang. Charchamasdan uy joy bolacha qaytib ham yo'q tinchmi? Rahmat, rahmat. Qalay? Tafetlar. Tez gapirishingizga qaraganda bugun tez boshlaydik demoqchi. Tezroq boshlashimiz kerak. Tezroq YouTube tezroq haligi g'oliblik nashidasini surish kerak bo'ldi. Mazza qilish kerak. Mazza qilish kerak. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Bugun g'alaba qozonamizmi? Endi to'g'risini aytsam, xolimga maymunlar dejur bo'lishi aniq, chunki men umuman o'ynashni bilmayman. O'ynashni bilaman. Bilaman. Hozirdan bilaman. Bo'ldi. Ishonaman va g'alaba qozonaman. Muhim ishonch. Muhim ishonch. Demak, estradamizda porlab kelayotgan ajoyib xonanda İzzat Shukurov. Marhamat. Yozaga qalaysiz? Yaxshimisiz? Uy joy. Yo'q, yitganimdan keyin demadi. Lekin bu yog'ini yitganimdan keyin. Lekin men bilaman, Izzat bir kunda 24 soat bo'ladigan bo'lsa 28 soat o'ynaydi lekin. Ha, futbol bilan, ha. Yo'q, aslida qo'shiq aytish hobbiku. To'g'risi, futbol. Qo'shiq aytish hobbimi? Qo'shiq aytish. Ha, lekin hayotda futbolni yaxshi ko'raman. Juda ham o'yinimni ham endi o'zim maqtay olmayman, lekin futbol yaxshi o'ynayman. Ha, hayotda ham yaxshi o'ynaysiz. Yo, hayotda o'yinlarni ham zo'r o'ynaysizmi? Hayotda ham zo'r o'ynaydi. Xo'sh, Dilnyoz aka, bugun jamoani e'lon qilish vaqti keldi. Siz demak qaysi jamoa? Men bugun PSG jamoasini. PSG jamoasida Dilnyoz aka yomonmas. Murabbiylik qiladi. Yomonmas. Izzat Shukurov, siz millionlab muxlislarga ega bo'lgan Real Madrid jamoasiga. Demak, Ispaniyaning Real Madrid qirollik klublari. Lekin aslida bir narsani aytib o'tishim kerak. Men o'zim shaxsan Barsa klubining muxlisiman. Juda ham mos kelibmiz bugun, qarang. Ha, lekin FIFA da endi PSG'ni kuchli deyishdi shunga. Hozirgina. Demak, tayyormiz? Tayyormiz. Dilnyoz aka, tayyormiz. Boshlovchi imiji va ajoyib qulay liboslar uchun Samo brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Demak, tayyormiz? Tayyormiz. O'sha mashhur o'yindagi so'z EA Sport Cine Game. Biz boshladik. Qani ketdik, marhamat. To'xtang, to'xtang. Tanla X, bosing X, X. Ha, bo'ldi mana. X. Man anaqa. Yana X. Man rasmiy qarab. Mana jamoalar tayyor. Xo'sh, aziz teletomoshabinlar, o'yinimiz boshlanmoqda. Fransiyaning PSG jamoasi hamda Ispaniyaning qirollik klubi Real Madrid. Izzat Shukurov, Dilnyoz G'afforovga qarshi o'yin boshlanmoqda. Futbolchilar maydonga chiqib keldi. O'yin Parijda bo'lmoqda. Ekraningizda Neymar paydo bo'ldi va birdaniga yo'qoldi. Demak, Dilnyoz aka o'yinni boshlab beradilar. Tayyormizmi? Tayyor. Qani, ketdik. Xo'sh, Dilnyoz aka. Qani, qani. Bilyapsiz. Izzat qalay o'ynayapman, yaxshimi? Zo'r, zo'r. Lekin pas, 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 imkoniyat bor. Lekin bunaqa zarbalarni o'tmaydi deb o'yladim. Deb o'yladim, to'g'risini aytsam. Mayli. Ya, ya, izzatincha qo'rqinchli emas ekan, yaxshi. Aytdim-ku sizga. Ya, o'zimizda o'ynar ekan, u ham. Aytdim-ku. O'yinimiz esa 22 daqiqasi o'tib bormoqda. Hisob 0-0, hali hisoblar ochilmadi. Deyarli bir kuchli hujum ham bo'lmadi degan paytda Dilnyoz akaning ajoyib zarbasi bo'ldi. Lekin bo'ldik. Yep. Bu o'rindan tushmasi kerak. G'alati ovozni chiqargan. Voy, shu imkoniyat bo'ladimi? Zarba, yana bitta zarba va yo. Haqiqatdan ham asab bo'lishga sabab bo'lyapti. Yaxshi, qani. Ana endi qarshi hujum qilsak bo'ladi degandim, bor yo'g'i bitta hujumchi. U ham bo'lsa edi nazar, yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba, zarba va yo'q. Ey, jinni nima qilyapsan?
Flashing. Bu qanaqa bo'lar ekan u? O'zi berar ekan. Anaqa ekan. O'zingizga o'xshab mehmon desa ekan, keling, birat ko'ring deb. Iltimos, mana. O'ng tomonda o'ring qo'yib. Zarba. Qanday go'zal bo'lam. Buni kelishib olgan bular. Qaysilar, juda ham xavfli vaziyat bo'ldi hozir lekin. Ha, darvozaning shunday qilib 2 kilometrni yonida o'tib ketib qoldi. Men osonlik tushitsam kerak deb o'yladim. O'zlaridan. Bo'ldi endi. Yaxshilab o'ynaymiz endi. Yuqorilab. Ya. Kutilmaganda hozir. Burchak to'pi. Mbappe gol urib qo'yishi mumkin edi. Qanaqa? Mbappe. Mbappe. Voy, seni qarayu. Buraqada seni kim ham hurmat qilardi? Yer yutkor dedi. Biz hali yana ko'rishamiz. Zarba. Zarba. Yeah. Ba. Let me go. Ay, ay, get together, get together. We never got a Va nihoyat BSJ jamoasi hisobni ochdi. Marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Maqtanma g'oz hunaring oz. İzzet Şükürüz'ünü biz köprak maktabı yubardık şekilli. Merhamet. Limanı tanavul kılıçlı taklif kılamız. Başlı geliştik ya. İyi sizde. Büyüremez ziyafet devam ettirilsin. Hadi masajlar. Kanımız kapatın. Açıyla kadırdan basın. Bilmez ki. Kafa buluş yok. Meyle. Başıda Mayla limon bolaqasın ha. Limon bolaqasın. Bunu yiyemem mi? Aha, yiyiş gerek, yiyiş gerek. Tanavul kılıçlı. Yiyisiz, yiyisiz albatta. Yoqimli shaqa. Qani, sog'lig'ingiz. Alloh hasratlari. Ey, o'yinni boshlab yubordingiz. Limon start bosib qo'yamiz. Hey, hey! Oh, ana, limonning ta'mi. Qalay, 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 oxirgacha, oxirgacha. Bu qon bosimini zo'r qiladi bu. Albatta. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Eldor akamda zo'r odat bor edi, bitta gol ursa darro olib, bunday qilib, gol urishni nishonlashib oldim, naqib qo'ydim, qarang. Qanaqa? Şunca maqtaganimni. Yo, lekin odamlar ishonchsa bo'lar ekan. Ishonchsiz o'rnasa ekan. Mayli. Mayli, qani izzat. Xo'sh, o'yinni davom ettirsak ham bo'ladi. O'yinda boshladik. Real Madrid qanaqa javob qaytarar ekan, ya'ni izzat shukurov. Davay. Voy. Voy, voy. O'yin qoyasi buzildi. Shraf qo'zvoy tepadi. Xuddi sudya ham. Menimcha, birinchi. Ye, men tepdimmi? Albatta, PSG o'yin qoidasini buzgan ekan. Men ham hozir bildim. Yo'q, aka, qimirlatayotgansizmi? Yo'q, bilmadim. Ey, men bu nima chiqdi yozuv? Ketdi, yaxshi. Cross jarimadan chetga to'p yetkazildi, lekin. O, yaxshi. Himoyachi yaxshi. Aha. Yaxshi. Yomon emas. Yaxshi. E, kimga? G'ilay. G'ilay. Yana kimga? Yana kimga? G'ilay. Oh, oh, yaxshi, yaxshi. Sudyani ham sotib olganmiz, bildingmi? Yo, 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 yo. Yana bir imkoniyat. Zodan zarba berish vaqti kelgandir balkim. Yo, hali emas. Yaxshi imkoniyatlar bor. Va ana endi o'yindan tashqari qoldi. Ha, ana endi. Yo, bo'l, sudya bor ekan. Bor, hakam bor. Bor ekan. Xo'sh, o'yinning 45-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Birinchi bo'lim yakuniga yetish arafasida PSG oldinlab bo'ldi. 3 daqiqa vaqt qo'shib berdi. Real Madrid, xo'sh, izzat shukur, birinchi bo'limni 1-1 durang qilib yakunlashga kuch topa olamizmi? Qani, ketdi, imkoniyat bor, bor, bemalol zarba! Darvoza o'z o'rnida, Xayzor! Ishdan bo'shatardim, lekin aniq agar o'tkazib yuborgan edi. Mana, mana, hozir. Yana bir imkoniyat bor, yana bir imkoniyat. Uzoqdan zarba! Yo'q, o'xshamayapti. Ya kimga? Kimga? Menga, menga. İzzet bu oyuncularda bir sosyal etmedi mi? Hey, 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 yes, yes, bir-bir oyunun sonunda, 17 dakikada, 17 dakikalarında. Hayır, hayır.
kerak. Xo'sh, xo'sh. Yo'q, Makgregormas Izzat Reger bo'lib keldim mana qalarda. Hayli, hayli o'tgan. Sekin o'tir, bola qolamiz chiqarkan, sekin o'tir. Xo'sh, marhamat Izzat. Yashnasan, sizda imkoniyat bor, ana endi. O'zim botim bering, o'zingiz o'zingiz botirasiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Yo'q, men limon qildim. U sen ham limon. Xo'sh, xo'sh. Martlarchi bo'lsin. Men sizga rahim qiling demadim. Ya. Izzat. Hammasini. Qo'ysin. O'zingizali, o'zingizali. Yey. Men sizga botir bo'lsam, o'zingizali, o'zingizali, o'zingizali. Men bana, banan botirsiz. Yengilik. Men banan nima bilmaydi? Men bu kech. Kech. Bo'ldi, bo'ldi mana. Bananni shungami? Ha. Mayli. To'xtang, to'xtang. Limonni qilaylik. Men qotdan yedim, qaray qalay yo'q. Yo, limon. Mana, mana, o'zim olib beraman. Qani, qara. Demak, limonni biz achchiq chiliga botirib, tanovul qilamiz. Bizga ta'mini aytasiz. Yeb ko'ring. Suvning ta'mi muz bilan. Xo'sh, Akuna Matata. Oo! Mana bo'lmasam, mana. Oh my god. Astroga. Uzdan da yok. Sabit diyor mu? Stop buru bir. Demek ikinci bölüm bunların kızık buluşu anak. Elbette. Çünkü Dilnöz Eke cüdeyem açık golünü. Ana kabul qilib bo'ldi. Achiq golga keyingi safar yana ham achiqroq taylaymiz. Demayman, hazlashdim. Hazlashdim. Chunki hali oldindan nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Izzat, siz tayyorlashingiz mumkin, lekin Dilnoz aka nimadir tayyorladi hozir. Holating xarob. Holinga maymunlar dejur bo'lishi aniq, Izzatjon. Azizlar, tomoshabinlar, ikkinchi bo'lim ham boshlandi. Men endi bilib oldim mana hozir. Tayyorgarlik bilan yaxshi kayfiyat bilan ikkinchi bo'lim ham deyarli birinchi bo'lim kabi boshlanmoqda, ya'ni durang durang bir. Birinchi bo'lim yomon bo'lmadi. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Ana. O'ziga o'zi oshirar ekan. Bitta urushganingizdan keyin yana o'ziga kelib oldi. Voy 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 voy. Yaxshi imkoniyat, zarba. Zarba. Ha. Yo'q. Yo'q, yo'q, zarbalar bo'lmayapti, yaxshi. E, bolalar, men silandib limon yeyapman, bor-u. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qo'y. Ana nima edi bizda? Mashina qilib chiqarib yuboribdilar, nima edi otlari? Lutfulla To'rayev. Lutfulla To'rayev. Ya? Bunaqa fil. Lutfulla To'rayev. Hatto Neymarda ham yo'q. Ya kimga bu? Mana, kimga bo'lardi? Modrich to'pni oldi. Rahmat, rahmat. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Pas, pas, zarba. Yo, yo, yo. Suvni ta'mi? Qanaqa, qanaqa, qanaqa yurishdi bu ayganaqa? Takrorlab, takrorlab, bemalol, bemalol. Izzat, bilib o'tiribsiz, nimalar bo'lishini hozir tayyorgarlik ko'ryapsiz. Xo'sh. Dilnoz G'afforov, hozir nima taklif qilamiz? Aka. Go'lrishimni sog'indi kimlar? Kelishilik, o'tiring. Yutishimni sog'indi kimlar? Bob tuzoq cho'zmaymiz, nima yeyman, ayta qoling. Men fon berib turaman. Fonga qarab o'zing topib olaver. Testlar bosib qo'yaylik, testlar bosib qo'yaylik. O'yinimiz davom etib ketib qolmasin. Nahot, o'yindan oldin shuncha maqtalgan 28 soatlab video o'yinlari o'ynaydi degan Izzat Shukurov bugun mag'lub bo'lsa. Xo'sh. Xo'sh, raqib. Nasıl şunayım? Kichkinasini, kichkinasini. Ya, ichida eng kattasini tanlab bering. Eng kattasini. Ha, yeganga, yeganga yarasha kattasini yeyish kerak. Mazza qilib. Ha, bu zo'r topib chiqdi. O'sham zo'r. Mana. Mana. Ta'mini sezib, his qilib. Chesnok ta'mi? Kim biladi? Xo'sh, balkim birorta sous bilan yeysa. Ne bo'ldim? Bugün sevgilim bilan ko'rishma. Asi ichma lekin, yomon biladi. Yomon, yutvar, yutvar. Yomon, yomon bir yutvarish kerak. Chaynama, chaynama, yutvar buni. Qo'shib qayta olmaysan kechqurun.
Serios. Vay. Limon bilan zaksiya qildi boy. Qam to'ydi-yu. Aziz do'stlar, agar siz sarimsoq piyozdan tanovul qilsangiz, sizga hech qanday virus yaqinlasha olmaydi. Birorta odam ham yaqinlasha olmaydi. Bugun menga hech kim yaqinlasha olmaydi. Bugun sport, bugun to'y xizmati yo'qmi? Yo'q, izzat bugun bormi? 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 Bor. Bu kelinkiyoni oldiga borib haligi dida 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 o'jana ish kerak. O'sha tasqisan, izzat dida. Yo, bilasizmi nima qildi? Rahmat, rahmat, rahmat. Ishlab qoldim. Yo'q. Chestnok deb chiqib ketinglar, bo'ldi. O'zing vazifangizni bo'ldi. Limon oxirgacha bittadan ana qilish kerak. Ye, tushib ketdi. Limon qani? Limon qani? Yo, limon bor hali. Chesnok. Aziz do'stlar, chesnok hozir qizil kartochka olib o'yinni tark etdi. Aha. Ya, o'yin boshlanib ketdi, o'yin boshlanib ketdi. Soddaligimdan foydalanib. Ketdik bo'pti. Demak, 2-1 oldinda Dilnyoz G'afforov. Ha, Uncle Ben's bo'pti-da unda. Hozir osh qozoningga rahmim keldi. Ha, yaxshi imkoniyat. Tepskirak. G'ulay. Xo'sh, xo'sh, izzat shukr. Ben harakat qilishimiz kerak. Yaxshi imkoniyat bor. Zarba va uzoqdan tepilganingiz chiroyli aniq kuchli zarba bo'ldi. Burchak zarbasi. To'p jarima maydonida. Yana bir imkoniyat va gol! Kit olar. Hozir maydondan chiqib ketdim. Maydondan chiqib ketishimiz yozgina qoldi. Xo'sh, qoyil. Men shunardim, men bilardim. Ham bilar. Qaray, qanaqa chiroyli gol. Chiroyli gol. Qaray, qanaqa chiroyli gol. Dunyodagi dunyodagi qochib. Mana yo'q o'ynadim. Mana yo'q o'ynadim. Mana men yo'q o'ynadim. Mana men urdim hozir. Qaray, qaray, qaray. To'xtang, to'xtang. Bo'ya. Idiot, qildingizmi? Xo'sh. Endi. Xo'sh. Mayli. Ana kinoda bo'ladi. Hech bo'lmasa ko'zanak taqqan kishini urgani qo'ling bormas dedi-ku. Chesnok endi. Ha, yengillik qiladi. Chesnok modadan qoldi. Yengillik qiladi. Ha, yengillik qiladi. Og'irroq gap. E, nima bo'ldi? Start bosib qo'yamiz. Start bosib qo'yamiz. Mana emas, mana emas. Mana. Xo'sh. Xo'p, Dilnyoz aka. Yo, yo, yo. Mana yana uchrashdik. Demak, aziz teletomoshabinlar, hozir shef powerimiz, ya'ni Izzat Shukurov ajoyib qo'lbola. Qo'lbola yangi taom tayyorlab beradi. Qo'shib aralashtirib qilsam ham bo'ladi, bemalol. Siz nega shu narsani oxlayron so'ramadim deb o'ylayotgandirsiz. Lekin bosh oshpazsiz, hamma narsa yaxshi sizga. Yo'q. Yo, yengillik qilamiz. Mayli, tanlash huquqingiz bor, kichkinaroqini tanlang. Yo, bitta narsa berish kerak, to'g'rimi? Yo, yo. Hammasini bittadan berdirsam, mana mana mana. Mana va. Mana va. Mazza. Kolxozchi, mana bu deydi-ku. Hammasi yomiyman, lekin buni yomon bu, hammasi. Mayli, men bundan boshlaysiz. Bemalol. Dadam zo'r yo'lni o'rgatgandilar. O'g'lim, chesnokni ertalab turib 5 tadan yutsang, aniq tiqilib o'lasan. Lekin buni hozir bu kattada lekin. Mayli, mayli. Xo'sh. Sog'ingiz uchun. Barcha e'tiborlar hozir Dilnyozning qo'lidagi narsalarga. Hamma. Hamma qo'llab-quvvatlaymiz. Hop, hop. Qani, qani, ketdi, ketdi. Bemalol. Hop, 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 hop. Wow! Yuting, ketidan, ketidan. Qani o'zingizni? Nonam yesam maylimi? Mayli, mayli. Mayli. Qani. Ketsa, ketsa. Ikkinchi golning achchiq ta'mi va voy, bekor yedingiz buni lekin. Buni masa sen chiqadi yo, bekor yedingiz buni. Ichme, ichme. Bo, bo, bo. Mamani lekin boru. Endi chiqadi menimcha masasi. Yo, achchiq emasmi? Ya, achchiq, achchiq. Ta'mi biroz sekin. Men mashina ham bitta. Kolxoz uchun. Futbol uchun. Mayli. Men bekor qildim, lekin shu ishni hozir oldinda hali vaqtimiz bor-da. San'at uchun nimalar qilmaysan? Qarang, qanaqa chiroyli udar, zarbalar, voy god. Dilnyoz aka, harakat qilamiz. Chiqib keting. Chiqib keting. Yaxshi. Ajoyib to'p uzatilishi bo'lishi mumkin, imkoniyatlar. Yo, yo, yo. Hop. Yaxshi. Nimagadir Dilnyoz aka ikkinchi ketdi. Tanavul qilgan narsalaridan keyin ancha kuch yo'qotdi shekilli zarba. Ikki. Hey.
doğru sen zat. Bu ne zaman öyle kaldı? Sinirsek indi ne mani tanımır klasız. Üçte, dörtte golge, yarışan narsa tanımır kılıp oldular. Restoranıyla da desert mi anımadır şirinliğimi yok mu? Desert var sizge. Valla? Desert mi? Hazır baş aşpazımıza soruyoruz. Nemalar tayyorla berişini, hoş. Siz amaz. Baş aşpaz. Siz amaz. Uçama artık. Ya şirinlik bana şikolatlar varırken bana bananlar varırken. Ya şikolatlarını gol organ taraf benim ola yiysem olaydı. Siz de benim ola bir oran mı yiysem? Ben bananın üstüne koymayayım ağzım. Şikolatlı mı? Yok. Ya. Start basıp koyayım, start basıp koyayım. Start oyun, oyun tüke koymasın. Demek. Oyun? Bu business değil. Hop business bu sen. Şovu kanı bunun şovu. Şovu yan bu sen. Şirinlik bu sen. Kulaklar zenginleştiremize bana. Flossing, poklan! Hoş! Okay. Az yine çilimelik, az yine. Unakası yok mu? Benim hala bitti. Yakışılır. Kelişilgen halde unakın arası bu muydu? Merhamet. Kanı, merhamet. Kanı, okey. Devam, okey. Karşı yerine lan, kollap, kollap. Kanı gitti, kan. Ahır geçe yedirle lekin, gel yok. Hayır, hayır, ahır geçe. Lekin zat, rostanam açık. Tors, hayır. Rostanam açık lekin, bana hayır. Rostanam açık lekin. Hayır, bana bak. Kızınla bir şey gerek yok. Hani bir sen bana mı? Yok, kapıyor ha. Kızındaki yaş kara. Madem cinci var. Her bitti koldan gibi bir kuz yaşlı kuru yaptık hazır. Bana karın, kameraya karın dinliyoruz ki. Kameraya karab durun, bize maya müzik koyu veriyoruz sizlere. Gittik ha. Müzik. Aynen, kalması. Kalması. Bana şunlardan başlandı. Doğru. Harkor gendi. Ben hücumcu 786. Kaman uçuşa stadyondan mayus bakımın. Esleymen uzun, koptak tepip yürgen paytlarım. Kuşlağımda kılgen cinliliklerim kaman yadımda. Ama lakin barbar yurtumuzu sağındım. Bala roy ting iltimas. Qo'sha ham buyurmayman. Chiroyli qo'sha bo'lsa. Zo'rdan ishdilik. Shohroq odam bo'lsa. Ko'z yosh bilan shohroq. Ey zolim yore yore. Yetma meni qoray qoray. Ben yig'laganmi o'zida o'z chiqyapti bo'yor. Ben bugün yaptım ki ne? Yaşasın. Hakikaten. Yaşasın. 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 Ben oyuncularımı kalaşma yaptım hocam. Top Jarim Maydan Cansı'nda. Yok. Lekler zarfa. Yok. Penalti. Penalti. Penalti tepişi bilmeyim ben Lekler. Penalti. Bas sarı kartçıya. Lekler oyunun son iki dakikaları. Hazır ben talle ole. Talle ole. Talle ole. Talle ole. Penalti buldu. Mana bu gol, gol degani. Mana bu naqa, ana hatto Zidan ham. Nimaga dedi? İzzat Shukurov agar hozir sizga Zidan qo'ng'iroq qiladi. Nimaga yiqitasan? Nimaga yiqitasan? Ya penaltini qanaqa tepish kerak, aytinglar. Yetmanglar. Hamma jim. To'xta, to'xta. Man yana qonli qanaqa otiladi? Voy. Xo'sh, penalti. Dünyaz Ghaffarov, imkaniyat bor, Neymar, zarba, vat! Yes! Kanakası! Vay, kudalgı skurdu. Uçak zarbası. Uzi skurduyuz. Ben şahlaştığımda, tarıklaştığımda hocatı yok. Vay, lekin, içim nazını motken. Şunda imkaniyat. İçim nazını motkenini bilgeniyle değil, lekin. Bor, bor, Dünyaz Ake. Ben moral. Oyunda devam ettiriş gerek. Yok, Real Madrid karşı hocam. Tip varamız! Vah! Oma tellap gittim. Doğrusu. Hoş, hala oyun tükemedi. Dinliyoruz ki ben var ol. Ve nuhayet. Ve nuhayet. Top. 2-3. Azizler, bakır çakırlar için, türlü yıkıl. Mesela ha ha hi hi ağızlar için. Şimdi asap payıttı. Yoki agar siz ham o'zingizni o'ta madaniyatli tutmoqchi bo'lsangiz, chesnok bilan qalampir yeb, kim bilandir suhbatlashib ko'ring, keyin ko'raman. To'ppa to'g'ri, haqiqatan ham shu narsa uchun uzr so'rab qo'yinglar, baribir boya. Albatta, albatta. O'zimizdan chiqdik, chunki bu o'sha nima deydi? Endi bola-bola mazza qildik-da. Azartga berildik baribir, azart.
Azat paytda. Uzr so'raymiz oldindan. Demak, tashrif uchun sizlarga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Bugungi mehmonimiz Izzat Shukurov. Rahmat. Dilnyoz mutlaq g'olib. G'afforov. Mutlaq g'olib, ya'ni ish bo'yicha mutlaq g'olib bo'ldi. Aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz haqidagi barcha ma'lumotlarni Instagram va Telegram tarmoqlarida mana ko'rib turibsiz, ekraningizda chiqib turibdi. Mana shulardan. Ha, ko'rib turibsiz, qaraylar yozilgan. Endi sizning oldingizda chiqdi. Ha, mana oldim. Mana. Endi sizda chiqdi. Mana. Bolani yutganlarni oldiga chiq. Mana. Yo'qol. Mana shu tarmoqlarda kirib ko'rib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va ko'rsatuvimiz. Mana. Bular bir-biriga o'xshab turgan vaqtida ko'rsatuvimiz so'ngida hamkorimizga yana bir bor minnatdorchilik bildirib o'tamiz. Boshlovchi imiji va ajoyib qulay liboslari uchun Samo brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz esa sizlar bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki kelgusi haftada payshanba Zo'r TV telekanali Kiber futbolda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat.